Ijtimoiy tarmoqlarda jamoatni yig'latgan duo degan bir hikoya chiqdi. Men o'zim o'qib mutaassir bo'ldim. Bo'lgan voqea poytaxtimizni Labzak dahasida ijarada o'tirgan bir mushtipar ona boshidan o'tgan sinoatlarni hikoya qilganlar. Poytaxtdagi Labzak dahasida 3 ta farzandim bilan ijarada o'tirardik. Tirikchilik taqdiri taqozosi bilan erim Rossiyaga ketib 4 yildan beri nom daraksiz yo'qolgan payti edi. Bir tomonda ijarani pulini to'lashimiz kerak, bir tomonda bolalar yeyman, ichaman deb turgan payt, hamin qadar tirikchiligimiz o'tib turgan payt. O'sha paytlar Toshkent shahrida nomi chiqqan Sharshara degan kafeda oshpaz bo'lib xizmat qilardim. Bir kun dam oladigan kunim, ona, nihoyat bugun siz dam olar ekansiz. O'ziz qo'lingiz bilan shirin bir taomlarni tayyorlasangiz, dasturxonda hamjihat bo'lib o'tirsak, dasturxonda o'tirib ovqat tanovul qilsak deb bolalarim ham xursand bo'lishdi. Bexosdan kafe rahbarlaridan telefon bo'ldiki, bugun yetib kelmasangiz bo'lmaydi. Aeroport xizmatchilari mana bugun ziyofat tashkil qilishgan, sizni ishtirokingiz kerak degan gapni gapirishdi. Tirikchilik, bir tomonda bolalar, noiloj men ishga ketdim. Xizmat jarayoni ishlab turgan paytim yonimda turgan sherigim dog'langan, qizib turgan yog'ni ko'tarib kelayotganda bexosdan sirg'alib yiqilib, qizib turgan yog' qo'limga to'kildi. Terim bilan tirnoqlarimni ko'chib tushayotganligini ko'rdim. Qolgan narsani eslolmayman. Ertasi kuni ko'zimni ochsam, Toshmiy shifoxonasida yotgan paytim, qo'llarim bog'langan, dard ustiga og'ir dard. Yana qarangki, dard ustiga chipqon bo'lib, o'rnimdan turaman deb yiqilib, ikkinchi qo'limni tirsagimdan sindirdim. Bir qo'lim gipslangan holatda, bir qo'lim kuygan holatda. Bolalarim o'z holiga qolgan payt, o'sha paytda kafe rahbarlari insofli odamlar edi. Farzandlarimdan boxabar bo'lib turishdi. Muolajaga ketadigan xizmat haqlarini ado etishdi. Tez kunda men shifoxonadan o'zimni xonadonimga qaytdim, lekin muolaja davom etish kerak. Hali aytganimdek, ijara haqqini to'lashimiz, farzandlarni boqadigan og'ir payt, boshida ota yo'q payt, lekin Xudo menga dard bergan bir og'ir paytlarda qolgan paytimiz. Bo'ynimdagi tillo zanjirimni sotib, dori darmonga, muolajaga ishlatishga harakat qildim. Oradan ko'p o'tmasdan Ramazon oylari boshlandi. Fazilatli kunlar keldi. Qo'shnilarimizdan fitr sadaqalar berildi, yordamlar ko'rsatildi. Hayit kuni yaqinlashdi. O'g'illarim, ona bizga ijozat bersangiz, biz ham jamoat bilan hayit namoziga borsak degan gapni gapirishdi. Xudo menga dard bergan payt, qo'llarim bog'langan, bularga bir yangi kiyim ham olib bera olmaganman. Boshlarida otalari yo'q. Otasi farzandlarini yetaklab hayit namoziga kelgan paytda bag'ri butun bo'lgan otasi bilan birga namozga kelayotgan bolalarini ko'rib farzandlarimni ko'ngli o'ksimasin, otasini yo'qligi bilinmasin degan maqsadda yo'q, ruxsat bera olmayman. Ustinglarda kiyiminglar yo'q degan gapni gapirsam ham ona eski kiyimlarimizni yuvib, dazmollab, toza qilib hayit namozga boramiz. Faqat ijozat bering degan gapni gapirishdi. Men bolalarimga ijozat berdim. Kiyimlarini yuvib, dazmollab, ertasi kuni jamoat bilan hayit namoziga ketishdi. Va nihoyat hayit namoz nihoyasiga yetib, oynadan qizim bilan qarab kuzatib turibmiz. Qo'shnilarimiz bolalarini yetaklab, shodon, xursand bo'lib hayit namozidan qaytayotganlarini ko'rdik. Bolalarga hayitlik berayotgan otalarini ko'rganda ko'nglim o'ksiganday bo'ldi. Qani edi meni ham farzandlarimni otasi yonida bo'lganda edi. Aqalli shu ko'ngli o'ksigan farzandlarimni hayit kunida bo'lsa ham ko'nglini xursand qilib, ozgina bir hayitliklar bersaydi degan xayol qalbimdan o'tib ezilib turdim. Hamma hayit namozidan keldi, lekin meni bolalarimdan darak yo'q. Nihoyat 1-2 soatdan keyin ikkita o'g'lim yangi bir kiyimlarni kiygan holatda uyga kirib kelishdi. Men o'zim hayronman. Ona eshikni yopmay turing deyishdi, eshikni yopmadim. Qo'llarida dasta-dasta, sumka-sumka nozi ne'matlar, shirinliklarni ko'tarib, sovg'a salomlarni ko'tarib uyimizga kirib kelishdi. Men hech narsani tushuna olmayapman. Shunda savol qildim, ustinglardagi bu yangi kiyim qatdan paydo bo'ldi? Qo'linglarda olib kelgan bu nozi ne'matlarni qatdan oldinglar? Degan savolni berdim. Shunda o'g'illarimiz javob qilishdiki, ona biz hayit namozga bordik. Masjid jamoat bilan to'lgan ekan. Bir otaxon yonlariga oldilar. Yomg'ir yog'ib turgan bir payt. Hayit namozini jamoat bilan o'qidik. Elimizni haqqiga, yurtimizni haqqiga, yurtimizni farovonligini so'rab yaratganning dargohiga duo qildik. Shunda meni 9 yashar norasida go'day bolam ovozini chiqarib duo qilgan ekan. Parvardigor, bugun hayit namozida turibmiz. Anchadan beri otamizni ko'rganimiz yo'q, otamizni sog'indik. Agar otamiz dunyodan o'tgan bo'lsa, otamizni Alloh rahmat qilsin. Otam hayot bo'lsalar qatorimizga qaytsinlar. Dardga chalingan onamni dardiga shifo bergin. Onamni qo'llari nogiron bo'lib holatda yotgan bir paytlari onamni qo'llarini yana o'ziga qaytargin. Shirin-shirin taomlarni olib kelsinlar. Ko'chada tirikchilik qilib qog'oz terib yurgan paytimiz, makulatura terib turgan paytlarimiz orqamizdan hech kim quvlamasin. Sinimiz marojni yeyman deb yig'lagan paytda yuraklarimiz ezilmasin. O'sha sinimizni ham talabini qondiradigan darajatlarni bizlarga nasib etgin deb ovozini baland holatda chiqarib yig'lab duo qildi. Shunda yonlarida o'tirgan hojakalardan bittalari, ismlari Muzaffar hoji aka ekanlar. So'rabdilar, bolam, sen kimni bolasisan? Otang bormi, onang bormi? Hamma haqiqatni gapirdik. Otamiz ketganlar. 4 yildan beri otamizni ko'rganimiz yo'q. Bir mushtipar onani qo'lida tarbiya ko'radigan 3 ta farzandmiz. Onamiz hozir nogiron bo'lib o'ringa yotib qolgan paytlari degan gapni gapirdik. Shunda Muzaffar hoji aka o'g'illarimni uylariga olib borib, bosh oyoq yangi bir sarpolar kiygizibdilar. Qo'llariga hayitlik berib, shirinliklar, so'mka-so'mka idishlarda narsalarni solib, menga ham, qizimga ham kiyimlik, sovg'a salomlarni solib, o'g'illariga buyuribdilarki, shu bolalarni olib borib, uyini ko'rib kelinglar. Yashash manzilini ko'rib kelinglar degan gapni gapiribdilar. Oradan yarim soat o'tar o'tmas bolalarimga hayitlik bergan, bosh oyoq kiyintirgan Muzaffar hoji aka ayollari bilan, o'g'illari bilan, kelinlari bilan xonadonimizga kirib kelishdi. Hayit kuni bizni holimizni ko'rishdi. Ko'zlariga yosh keldi. Odamlarning xonadonida bugun hayit, hayit sizlarga ham bilinsin. Sizlarni ham birovdan kamchiliginglar yo'q, sizlarni ham xonadoninglarda nozi ne'mat bo'lsin. Nima kamchiliginglar bor? Sizlarni bu holatinglar bizni ezib qo'ydi degan gaplarni gapirishibdi. Bizni holimizni ko'rganlaridan keyin 1 yillik ijara haqqimizni to'lab berishdi. Telefonlarimiz tarmoqdan uzilgan edi, telefonlarimiz tiklandi. Televizorlarimiz buzilib yotgandi, televizorlarimiz sozlandi. 1 yilgacha bizni holimizdan boxabar bo'lib turishdi. Meni muolajamga ketadigan sarf xarajatlarni bo'ynlariga olishdi. Farzandlarimni holidan boxabar bo'lishdi. O'sha kunlar o'tib ketdi. Har yili Ramazon oyi kelganda o'sha kunlar esimga keladi. Qorlar yog'di, qorlar eridi. Muzlar hali erigani yo'q. O'sha kunlar o'tib ketdi. Lekin hamon insonni qilgan yaxshiligi meni yuragimdan ketgani yo'q. O'sha Muzaffar hoji akani har Ramazon oyida yig'lab haqlariga duo qilaman. Farzandlarim o'sha paytda go'day bo'lgan bo'lsa, bugun oyoqqa turdi, pul topadigan bo'lishdi, yonimga kirishdi. O'sha og'ir kunlar boshimizga sinov bo'lib o'tib ketdi. Lekin o'sha Muzaffar hoji akani qilgan yaxshiliklari, o'sha Ramazon oyida bizga qilgan iltifotlari yuragimizdan ketgani yo'q. Doimo Ramazon oyida duo qilamanki, Muzaffar hoji akaga o'xshagan saxovat pesha insonlarni safini ziyoda qilgin, tani jonini sog' qilgin. Shu insonni qilgan yaxshiligi meni yuragimda o'chmas bir holat bo'lib qoldi degan xayol qalbimdan o'tadi deb hikoya nihoyasiga yetadi.